Bo'shab qolgan baklashkadan turli maqsadlarda foydalanish mumkin, lekin O'zbekiston kuch tizimlari undan gumondorlarni iqror qildirishda foydalanadi. O'zbekiston qamoq va hibsxonalarida quyidagi qiynoqlar keng yoyilgan. Ayollarni yechintirib erining ko'z o'ngida zo'rlash, ayollarning farjiga dubinka va shampan shishasini tiqish, erkaklarning orqasiga dubinka tiqish, boshqa erkaklar yordamida erkak kishini zo'rlash, erkaklarning moyaklariga suv to'ldirilgan baklashka osish, jinsiy olatni gazeta yoqib kuydirish, tirnoqlar ostiga igna sanchish ko'pincha ayollarga qo'llaniladi. Qamoqdagi erkaklarning esa tirnoqlari ayrim holatlarda sug'urib olinadi. Dubinka yordamida boshdan tortib duch kelgan joyga uriladi. Toshkentda diniy ayblovlar bilan ayblangan Nasiba Uzoqova 2017-yil dekabrda boshidan yegan zarbalar tufayli hamon burnidan yiring aralash qon oqadi. Dubinka bilan tovonlarga uriladi. Gohida dubinka erkaklarning orqasiga tiqiladi. Tezkor xodimlar odatda bir kishi bo'lib do'poslamaydi. 4 dan 15 gacha oper bir kishini do'poslaydi. Bunday holatda kaltak yeyuvchining yoshi va jinsi inobatga olinmaydi. Elektroshoker yordamida qiynash so'nggi yillarda keng yoyilmoqda. 4 metrlik masofadan qo'llash mumkin bo'lgan bu kuchli elektr energiyasi odamni bir muddat falaj qiladi. Elektroshoker zarbi olgan shaxslar 3 kun shifokor nazoratida bo'lishi tavsiya qilinadi. 2002-yili mahkum Muzaffar Avazov qaynoq suvga bo'ktirish oqibatida vafot etdi. Avazovning tirnoqlari ham sug'urib olingandi. Qaynoq suv bilan qiynash Mirziyoyev davrida ham davom etmoqda. 2017-yilning yozida Navoiydagi qamoqxonada Alisher Abdujabborov va 4 mahkum namoz o'qigani uchun jinsiy a'zolari qaynoq suv yordamida kuydirilgan. Jasliqdagi qamoqxonada mahkumlarning ustiga qishning qahraton kunlarida sovuq suv sepishgan. Mahkumlar xonalarning eshik va derazalarini ochib uxlashga majburlangan. Guvoh yoki gumondordan kerakli ko'rsatma olish uchun uning boshiga protivagaz kiydiriladi. So'ng havo kiradigan joy berkitiladi. Nafas ololmay qiynalayotgan tutqin istalgan qog'ozga qo'l qo'yib beradi. So'nggi vaqtlarda operlar ayollarni zo'rlash o'rniga ularni yechintirib, videoga olib qo'rqitish bilan cheklanmoqda. Yechintirilgan ayol yoki uning yaqinlari qo'rqqanidan istalgan aybni bo'yniga olishga tayyor bo'ladi. O'zlariga kerakli ko'rsatmani olish uchun operlar gumonlanuvchiga haftalab uyqu bermaydi. Navoiy shahar vaqtinchalik saqlash hibsxonasida saqlangan Hasan Arziyev 2017-yilning may oyida 2 haftadan ortiq uxlamagan. Guvohlardan birining maxsus prokuror Rahim Mahamovga bergan ko'rsatmasida aytishicha, Hasan Arziyevni jami 18 kun uxlatishmagan. Xotiningni zo'rlaymiz, bolangni zo'rlaymiz, 70 yashar onangni zo'rlaymiz kabi ruhiy bosimlar ko'rsatma olishning ilk bosqichi ekanligi aytiladi. Bu kabi tahdidlarga chidagan tutqunlarga keyingi bosqichda yuqorida sanalgan qiynoqlardan biri qo'llanilishi mumkin. O'zbekiston qiynoqlarni taqiqlovchi bir necha qonun va farmonlar qabul qilgan, biroq qiynoq va tahqirlashlar hamon to'xtamagan. Qiynoq usullari guvohlarning so'zlari va xalqaro tashkilotlarning O'zbekistonga oid hisobotlaridan olindi.